2024 yılki mavsum olduktan kurtulganimizdan behatmanmiz. İlk komissarlarına masuliyatı, üçte katta ilk asla masuliyatı var. Bugün seminer ham xuddi shu yo'sinda sizlarga yangi mavsum oldidan ligani, demak, yangi kiritayotgan bir qator yangiliklarimiz bor. Aynan mana shu yangiliklar to'g'risida ma'lumot beramiz. Komissar uchrashuvdagi eng muhim shaxs. Kirish ruxsatnomasi bor, Access Sport. Kirish ruxsatnomasida yangi mavsumda ko'rinish xuddi shu tarzda ko'radi. Bejik yo'q odam, akkreditatsiyasi yo'q odam, umuman texnik hududda yurishi mumkin emas. Umuman texnik hududda. Tashkiliy masalalar qanday? Qanaqa kutib olasizlar? Qayerda kutib olasizlar? Jurnalistlar, bizlar nimamiz bo'yicha darvozani orqasidan o'tishni boshladik. Lekin xalqaro musobaqa bo'ladi. Yo'q tomonda. Masalan, xalqaro musobaqada bizda yutuq bo'lsa, milliy chempionat bo'lasiz. Lekin terma jamoa o'rtasidagi yutuq va konferensiya xalqaro musobaqalarida 12 tagacha zaxira o'yinchisi. Bir qolmani topa olasiz, kelasiz. Bu mashaqqa ko'p chiroq beradi. Ishlashdan davom. Qachonki ko'p chiroq yonsa, bu ishlaydi. Xuddi shunaqa tekshirib olib ketish kerak. Chunki o'sha jarima teng barobar ko'rsatildi. E'tibor bo'lgandan keyin ish qanday ishlaydi qilasiz. Ishonamizki 2024 yilgi mavsum ortda qolgan 2023 da faqatgina zo'r bo'lsa zo'r bo'ladi, undan yomon bo'lmaydi.